O'rtoqlar, zo'r bitta xonadonga kirib kelganman. Narxlari ham juda chiroyli narxlarda. 9-hududda joylashgan eng yangi hayotda hadavoy joylardan, eng zo'r proyektlardan bittasi deyishadi. Bu yerda aynan shu joydan uy qidirib yurganlar uchun mana Euro Remote ba'zi bir jihozlari bilan, hamma narsasi bilan emas, ba'zi bir narsalar bilan sotilayotgan xonadonimiz. Nimalar qoladi deydigan bo'lsanglar, mana bu shkafimiz qolar ekan. Shkafimiz ham juda chiroyli chiqqan ekan. Shundoq kirib yashab berishlik xonadonimiz juda ham fayzli. Juda ham go'zal ekan. Haqiqatan menga rosa yoqdi bu xonadonimiz. Endi bu yog'imiz mana spalni xonasi bo'ladi. Aybga bo'lmaysizlar, mana shu kirib kelaveramiz, mana shu uy sotishimiz kerak-da. TV zonalargacha joy qoldirilgan, ko'rasizlar, bu yerda xona kengligidan bemalol o'tib yursangiz bo'ladi. Endi esa dal shu o'tiramiz. Bunda sanuzillar alohida bo'ladi. Ba'zi birlarida esa bilsanglar, o'sha sanuzillari совмещенный bo'ladi. E'tibor beradigan opa-onaxonlarimiz bor. Ana ular uchun отдельно mana ko'rsatib o'tdim. Top-toza bo'lib turibdi. Akkuratni mana kuxonniy mebellarigacha chiroyli qilib qo'yilgan. Bu yoqda ham takoy TV zonamiz bor ekan do'stlar. Umumiy maydoni 54 kvadrat metr tashkil qiluvchi ushbu xonadonimiz ba'zi bir jihozlari bilan sotilyapti. Narxi esa 62500 so'ralyapti. 7 etajli dommi, 2-etajda Yangi Hayot tumani 9-hududda. E'tibor uchun rahmat.